jihodni ansori bo'lgan birodarlarimiz jihod maydonlariga kelishlikdan avval ma'lum bir sohadagi bir ilmni mutaxassisi bo'lib yetishlikka harakat qilishlik kerak va mana shu borada e'dod qilishlikka harakat qilishlik kerak chunki jihod maydoni hamma sohadagi mutaxassislarga muhtoj shar'iy ilm sohasida bo'lsin yoki bo'lmasam dunyoviy ilm sohalarida bo'lsin masalan tibbiyot sohasi yoki elektronika kompyuter sohalari mana bu sohalarga jihod maydoni juda ham muhtoj chunki jihod faqatgina qurbonlik berishlikdan iborat emas jihod bu tadhiya ya'ni qurbonlik berishlik va bino qilishlikdan qurishlikdan iborat chunki biz musulmonlarni yurtlarini himoya qilar ekanmiz musulmonlarni difo qilar ekanmiz bir o'rinda biz mana shu musulmonlarni hayotlarini yaxshilashlikka harakat qilishligimiz kerak va musulmonlarning bir davlatini bir imoratini qurishlikka harakat qilishligimiz kerak davlat qurishlik uchun esa albatta har turli sohadagi mutaxassislar kerak bo'ladi zarur bo'ladi shuning uchun jihod maydoniga kelmoqchi bo'layotgan birodarlarimiz ma'lum bir sohani imkon qadar mukammal o'rganib keladigan bo'lsa jihod maydonlarida katta bir yordami tekkan bo'ladi endi mana bu moddiy tayyorgarlik deganda birodarlar bir qancha tayyorgarliklarni o'z ichiga oladi eng birinchi askariy tayyorgarliklarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak askariy tayyorgarlik avvalambor jismoniy tayyorgarlikdan boshlanadi chunki agar kishi qurol otishni bilsayu biroq jismoniy tayyorgarligi yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa qurolni ota bilishligidan hech qanaqa bir naf yo'q agar jismoniy tomonlama tayyor bo'lsayu biroq qurol otishni bilmaydigan bo'lsa mana bu jismoniy tayyorgarlikdan ham musulmonlar uchun naf yo'q mana bu abdulla abdulloh azom rahimso'zlariki nima mujohid odam ham jismoniy tayyorgarlikdan o'tgan bo'lishligi kerak va hamda askariy tayyorgarliklarni ya'ni qurol otishlarni yaxshi bilishlik kerak deydi nabbiy sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki quvvatli bo'lgan mo'min alloh uchun zaif bo'lgan mo'mindan ko'ra yaxshiroqdir deydi quvvatning barcha turlarini ya'ni eng birinchi o'rinda iymoniy quvvatni va so'ngra esa badaniy va badani askariy quvvatlarni hosil qilishlikka ke, jihodga kelmoqchi bo'layotgan birodarimiz haris bo'lishligi kerak endi jismoniy tayyorgarlikka to'xtalib o'tadigan bo'lsak aytib o'tdikki askariy tayyorgarlikdan avval jismoniy tayyorgarlik bo'lishlik zarur jismoniy tayyorgarlik haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak birodarlar birinchi o'rinda ana shu o'zini badanini layoqatli holatga olib chiqishlik kerak ya'ni jihod maydonlaridagi qiyinchiliklarni ko'tara biladigan holatga o'zini jasadini jismini tayyorlay bilishlik kerak buning uchun esa albatta ayrim sport turlarini yaxshi o'zlashtiradigan bo'lsa yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi mana shu sport turlaridan <laughs> <laughs> birinchisi yugurishlik ya'ni eng ko'p yugurishlikka ahamiyat qaratishlik kerak bo'ladi chunki jihod maydonlarida kishi janglarda ko'p yuguradi va mana bu e, yugurishlik asnosida og'ir yuklarni ko'tarib yuguradi qurollarni ko'tarib yuguradi shuning uchun ya'ni yugurishlik sohasiga eng birinchi e'tibor berishlik kerak keyin yana e'tibor berishlik kerak bo'lgan sport turlaridan biri suzishlik suzishlikni ham o'rganadigan bo'lsa bu ham yaxshi bo'ladi umar roziyallohu anhu shom ahliga bir risola xat jo'natib farzandlaringlarni suzishga va ot minishga o'rgatinglar deb nasihat qilib turib bir haj jo'natgan demak ya'ni musulmon odam yugurishni yaxshi bilishlik kerak va suzishlikni yaxshi bilishlik kerak va ot minishlikni ham endi hozirgi paytda moshina minishlik ya'ni bu ham askary tayyorgarlikka kirib ketadiki moshina minishni agar bilmaydigan bo'lsa o'rganib keladigan bo'lsa bu joyda moshina minishlikni bilishlik ya'ni moshina minishlik bilganda ham ya'ni mutaxassis bo'lib yetishishlik bu sohada bu juda ham zarur chunki birodarlarni jangga olib kirish jangdan olib chiqishlikda albatta professional bo'lgan shopirlar zarur bo'ladi yana askariy tayyorgarlikni o'z ichiga olgan masalalardan biri bu endi qurol ishlatishlikni o'rganishlik endi birinchisi jismoniy tayyorgarlik deb aytib o'tgan bo'lsak endi ikkinchisi esa qurol ishlatishlikni o'rganishlik ya'ni qurol ishlatish deganda to'g'ri ya'ni tashqarida bir amaliy bir muaskar o'tishlikni imkoni yo'q biroq hech bo'lmaganda internetlardan nazariy bo'lgan holatda ham qurollarni e, sochib yig'ishlikdi va qurollarni otishlikni nazariy moaskarini o'rgansa bo'ladi hatto masalan mujohidlarni nazariy moskarlarini mu ko'rolmaydigan bo'lsa masalan videolarini kopillarni nazariy moaskarlarini ya'ni ularni ana shu jangovar harakatlarini va jangovar uslublarini o'rganadigan bo'lsa bu narsadan foyda olishligi mumkin demak ya'ni nazariy moaskarni yaxshi puxta egallaydigan bo'lsa mana bu narsa maqsadga muvofiq bo'ladi yana askariy tayyorgarlikni o'z ichiga olgan narsalardan biri bu jangovar kitoblarni mutolaa qilishlik ya'ni jangga oid bo'lgan kitoblar davlatlarni davlatlar bilan bo'lgan janglari borasida yozilgan kitoblar va xususan partizan jangi haqida yozilgan kitoblarni mutolaa qilishga harakat qilishlik kerak chunki mujohidlarni hozirda kofir davlatlarga va to zolim davlatlarga olib borayotgan jangi bu partizan jangiga asoslangan ya'ni partizan jangi degani bu ana shu xalqni ana shu tog'ut tuzumga qarshi qurol ko'tarib jang qilishligi degani ya'ni o'zi partizan jangini ba'zi ta'riflar bilan aytilganda burga va it jangi deyiladiki ya'ni zaiflarni quvvatlilarga bo'lgan ya'ni qurol yarog'ida kamchilik bo'lib turib katta qurol yarog'i katta bo'lgan davlatlarga qarshi jang qilishlik degan ya'ni mana shu partizan jangini asoslarini yaxshi o'rganadigan bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi demak birodarlar bu askariy va jismoniy tayyorgarlikka oid bo'lgan ayrim bir maslahatlar edi endi tibbiy sohadagi tayyorgarlik haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsam meditsina sohasida ya'ni mujohid odam jihod maydoniga kelishligidan avval o'zini yurtini o'zidayoq birinchi beriladigan meditsina yordamlarini tibbiy yordamlarni o'rganishlikni imkoni yani bor ana shu joyni o'zidayoq ana yani shu birinchi beriladigan tibbiy yordamlarni qanaqa bo'lishligi haqida o'zini yurtida tasavvurga ega bo'lishligi mumkin ayrim bir kurslarga ham qatnashishligi mumkin shuning uchun tibbiy sohada imkon qadar ya'ni ilmini oshiradigan bo'lsa ya'ni agar e, mutaxassis bo'lib yetishadigan bo'lsa bu yana ham yaxshi mujohidlarga tibbiy sohasidagi mutaxassislar albatta kerak biroq agar tibbiy sohani to'liq o'rgana olmaydigan bo'lsa hech bo'lmaganda ana shu jang maydonlarida birinchi ko'rsatiladigan tibbiy yordamlarni asoslarini o'rganib oladigan bo'lsa yaxshi bo'ladi yana moddiy tayyorgarlikka oid bo'lgan maslahatlardan biri bu kompyuter va media sohasiga oid tayyorgarlik ya'ni agar kompyuterga qiziqqan yoki mediaga qiziqqan birodarlarimiz bo'ladigan bo'lsa hatto qiziqmagan birodarlarimiz bo'ladigan bo'lsa ham bu narsani yaxshi bilishlik kerakki mediani juda ham katta ahamiyati bor jihod maydonida chunki mujohidlarni xitobini kimlar yetkazib beradi mujohidlarni xitoblarini mujohidlarni darslarini mujohidlarni ummatga yetkazmoqchi bo'lgan tushuncha va fikrlarni albatta media orqali yetkaziladi shuning uchun media sohasi jihod maydonida bu juda ham e, zarur bo'lgan sohalardan biri shuning uchun jihod maydoniga kelayotgan birodarlarimiz ichida agar media sohasida mutaxassis bo'lib turib yetishib keladiganlar bo'ladigan bo'lsa bu juda ham yaxshi bo'ladi kompyuter sohasini ham mutaxassis bo'lib yetishlikka harakat qilishlik kerak agar mutaxassis bo'lmaydigan bo'lsa ham ya'ni boshlang'ich bo'lgan kompyuter ilmlarini o'rganib keladigan bo'lsa u yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi yana moddiy tayyorgarlikka oid bo'lgan maslahatlardan biri bu amniy sohasida kishi o'zini tajribasini orttirgan holatda kelishligi amniy sohada murod ya'ni xavfsizlik sohasini nazarda tutyapman ya'ni imkon qadar <laughs> mana <laughs> shu amniy sohaga oid bo'lgan xavfsizlik sohasiga oid bo'lgan kitoblarni va maqolalarni mutolaa qilib jihodga kelishligidan avval amniyat qanaqa bo'lishligi haqida tasavvurga ega bo'lishlik kerak chunki juda ham ko'pchilik birodarlarimiz borki hatto jihod maydoniga kelmasdan turib o'zlarini amniyatini yoqib oladida jihodga kelmasdan turib yo'lda ushlanib ketib qoladi alloh subhana va taolo kalimada ogoh bo'linglar ehtiyotinglarni olinglar va allohning yo'lida yakka yakka bo'lgan holatda va to'p to'p bo'lgan holatda jihodga chiqinglar deydi oyatga e'tibor beradigan bo'lsak alloh subhanahu va taolo jihodga chiqishlikdan avval ogoh bo'lishlikka hushyor bo'lishlikka alloh subhanahu va taolo chaqiryapti ya'ni mana bu hushyorlik albatta amniyatni olish degani mana shu amniyatni olishlik amniyat ilmlarini o'rganishlikka bo'lgan harakat jihod maydoniga ke kelishlikdan avval birodarlarimizda bo'lishlik kerak yana moddiy tayyorgarlikka oid bo'lgan maslahatlardan biri siyosiy ilmlarni ortirishlikka harakat qilishlik dunyoda bo'layotgan hodisa voqealarni kuzatib borishligi zarur jihod maydoniga kelayotgan ke odam nimaga chunki ana shu dunyodagi bo'layotgan hodisa voqealar borasida to'g'ri tasavvurga ega bo'lishligi uchun va jihod maydonidagi kelgandan keyin siyosiy bo'layotgan vaziyatlar bu janglarda qaror olishlikka eng asosiy sabablardan biri bo'ladi ya'ni agar jangni vaqtini siz to'g'ri tonllmaydigan bo'lsangiz janglar mag'lub bo'lishligiz mumkin albatta jangni qilishlik qarorlari esa albatta dunyodagi bo'layotgan hodisa voqealarga ham ba'zida taalluqli bo'lib qoladi shuning uchun ya'ni jihod maydoniga kelayotgan birodarlarimiz dunyodagi bo'layotgan hodisa voqealarni e, siyosiy tahlillarni va siyosiy xabarlarni kuzatib borib o'zlarini ongini tushunchasini oshirib borishligi albatta bu narsa e, maqsadga muvofiq bo'ladi ya'ni men bir qancha moddiy tayyorgarlikka oid bo'lgan maslahatlarda nasihatlarda aytib o'tdim birodarlar alloh subhanahu va taolo kalimada aytadiki ularga qarshi qurbiylar yetgungacha bo'lgan quvvatni hozirlanglar deydi ya'ni sizni qurbingiz nima narsaga yetadi jihod maydoniga hatto kelishlikdan avval ya'ni mana shu quvvatlarni hosil qilishlikda xoh mana bu quvvat jismoniy quvvat bo'lsin yoki askariy quvvat bo'lsin siloh ta'limotiga oid bo'lgan yoki bo'lmasam ilmiy quvvat bo'lsin mana bu ilmiy quvvat dunyoviy ilmlarni ham o'z ichiga oladi hozir aytib o'tganimdek tibbiyot sohalari bo'lsin elektronika sohalari bo'lsin yoki ximiya biologiya sohalari bo'lsin qanaqa sohalardan bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni mana shu sohalarni ham o'z ichiga oladi hamma sohadagi quvvatni hosil qilishlikka harakat qilishlik kerak tibbiyot sohasida bo'lsin yoki bo'lmasam hozir aytib o'tilingandek media sohalarida bo'lsin qurbi yetgangacha bo'lgan quvvatni hozirlab kelishga harakat qilishlik kerak endi biz aytmaymizki mana bu narsani tayyorgarligini ko'rmaydigan bo'lsangiz mana bu narsani mutaxassisi bo'lib yetishmaydigan bo'lsangiz jihod maydoniga kelmang demaymiz ya'ni biz aytamizki qurbingiz yetgancha ta'lim oling hamma sohada qurbingiz yetgancha ta'lim olib ana shu narsani imkon qadar o'rganishlikka va mutaxassis bo'lib yetishlikka harakat qilingki jihot maydoniga kelgan paytingizda sizdan mujohidlar nima qila olsin ya'ni foydalana olsin masalan ba'zi birodarlarimiz jismoniy umuman tayyorgarliksiz keladida muaskanlarda juda qiynanadi mu hatto ustozlar ham qiynanib ketadi ana shu birodarlarni jismoniy layoqatini oshirishlik asnosini o'zida shuning uchun agar hech bo'lmaganda jismoniy hozirlik bilan keladigan bo'lsa qurollarni ishlatishlik borasida ozgina tushuncha tasavvur bilan keladigan bo'lsa bu yoqqa kelgandan keyin oladigan ta'limotlari yana ham nima bo'ladi ana shu olgan ilmlarini mukammallashtiradi alloh subhanahu va taolo karimada aytadiki la addu lahu oudda. agar chiqishlikni xohlaganlarida edi bu yerda chiqishlikdan murod ulamolar tafsir ulamolar aytadiki jihodga chiqishlik nazarda tutilyapti deydi agar chiqishlikni xohlaganlarida edi unga hozirlik ko'rib qo'ygan bo'lardilar deydi shuni bilingki birodarim jihod maydoniga kelmasdan avval siz moddiy tayyorgarliklaringizni ko'rishlikni boshlashligiz siz haqiqatdan jihodni iroda qilganligingizni eng birinchi asosiy belgilardan biri hisoblanadi chunki alloh taolo nima deyapti agar chiqishlikni xohlaganlarida edi albatta hozirligini ko'rgan bo'laredilar agar moddiy tayyorgarlik va iymoniy tayyorgarligizni hozirdan boshlamayotgan bo'lsangiz demak siz chiqishlik borasidagi niyatingiz hali sodiq niyat bo'lib turib shakllanmagan hali chiqishlik borasida ixlosingiz shakllanmagan shuning uchun bilingki siz jihot maydoniga kelmasdan turib hozirligini ko'rishligingiz bu haqiqatdan siz jihodni iroda qilayotganligingizni va haqiqatda alloh taoloni kalimasini oliy qilishlik uchun harakat qilayotganligingizni eng asosiy belgilaridan biri hisoblanadi alloh olloh va taolo barchalarimizni o'zini yo'lida sobit qadam qilgan bo'lsin barchalarimizni o'zini kalimasini shariatini oliy qiladigan mujohidlardan qilgan bo'lsin moddiy tayyorgarlikka oid bo'lgan ayrim nasihatlar shulardan edi birodarlar inshaalloh keyingi darsimizda jihodga kelmagan birodarimni jihodga da'vat qilishligi haqida ya'ni jihodga tili -e bilan qanday qilib xizmat qilishligi haqida inshaalloh suhbatlashamiz hayron va davana robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh